Assalomu alaykum, bizni muntazam kuzatib borayotgan qadrli kuzatuvchilar. Bugun biz sizlarga optim narxlardagi veterinariya dorixonasini tanishtirib o'tib ketamiz. Veterinariya dorixonamiz joylashgan manzili Surxondaryo viloyati Uzun tumani. Mo'ljal Xalq banki bu tomonda, bu tomonda esa Sharshara hotelni qarama-qarshisida mana shu veterinariya aptekamiz joylashgan. Bu aptekani nima uchun sizlarga ko'rsatib o'tib ketyapmiz? Bu aptekamizda o'rtoqlar hozirda dermatit kasalligiga kerakli bo'lgan barcha dori ukollar bor. Undan tashqari Samarqanddagi Samo Agro kompaniyasini barcha dorilari optim narxlarda mana shu yerda sotiladi. Bu yerdan siz nafaqat chorva mollardan tashqari agrotexnika kerak bo'lgan dori darmonlarni, hasharotlarga, kasalliklarga, barcha mana shu dehqonchiligingizga kerak bo'lgan dorilarni endi Samarqanddan emas, Uzun tumanidan optim narxlarga Samo Agroni Surxondaryodagi Uzun tumanidagi mana shu veterinar Samo Agroni Surxondaryodagi yana bitta filialdan olishingiz mumkin. Xohlasangiz dastavkalari ham Surxondaryo bo'ylab kelishiladi. Hozir biz sizlarga mana shu dori-darmonlarni ko'rsatib o'tib ketamiz. Qandaylarni ishlatish kerak va qandaylari bor. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Xo'p, biz Xudo xolasa Surxondaryodan bizni kuzatayotgan obunachilarimizga mana sezon boshlandi. Dehqonchiliklar, chorvamollar kasalligi va oldini olish borasidagi dori-darmonlar qanday dorilar bor, qaysi kompaniyalar dorilar, shular haqida ma'lumot bersangiz. Mayli. Xo'p, bu yerda asosan qaysi kompaniyaning dorilaridan ishlatyapsiz? Asosiy bu yerda bizni viloyatimizda, mana Surxondaryo viloyati bo'yicha Samarqandda Samofarm servis katta firmaning filiali hisoblanamiz. Bu yerda buning optim dorilari bizda nima qilingan, mana shu katta podvalimiz bor, o'sha dorilar podvalda saqlanadi asosiy. Podvalda chorva mollariga, shu kecha kunduzda chiqayotgan kasalliklarga bo'lgan dorilarimiz kompleks asosida bor. Bu dorilardan mana sanab o'tishim ham mumkin hozir. Undan keyin o'sha kasalliklarni davolashga, oldini olishga bo'lgan dorilarimiz hammasi bizda yetarli miqdorda bor. Undan keyin o'sha kompaniyaning yana qo'shimcha dorilari bor. Jigar qutlariga bo'lgan qora mollarni emlash kasalliklariga, mana jigar qutlariga, keyin tabletkalari bor mana, keyin jigar quti ukollari, undan keyin davolash nimalariga keladigan bo'lsak, mana o'sha firmadan kelingan dorilar, mana enrofloksasin, taralgin, og'riq qoldiruvchi antibiotiklari, mana to'liq miqdorda biz ta'minlab berishga harakat qilganmiz. Hamma narsa yetarli miqdorda bor mana. Mana bular do'stim, mana hozir shu kecha kunda chiqayotgan kasalliklar dermatit kasalligi viloyatimizda juda ko'p tarqalgan. Mana shuni davolash uchun yaxshi natija berayotgan do'stim degan dorisi mana yaxshi natija beryapti. Undan keyingi nimada enrofloksasin, mana enrofloksasin degan dori neoksi 20% li analdin yaxshi natija beryapti. Mana shu dorilarimizni to'liq realizatsiya qilishga harakat qilyapmiz. Shu kechada chiqayotgan kasalliklarni oldini olish uchun, davolash uchun doktorlarimiz kelib yaxshi savdo qilib ketishyapti. Undan keyin o'sha firmaning ximikatlari bilan shu kecha kuni mana o'zi dehqonchilik bizda endi boshlandi, karam ekish boshlandi, piyozni ko'chat qilishga hamma ishlar boshlangan. Ularni nima qilinadigan dorilarimizda mana birinchisi piyozga step degan dorimiz bor, mana step. Bu piyozni ekishdan oldin sepiladi, piyozni ekishdan oldin sepiladi. Bu optim miqdorda bor, kim qancha xohlasa o'shancha miqdorda yetkazib bera olamiz. Chegaralanmagan miqdorda yetkazib bera olamiz. Bu piyozni ekishdan oldin sepiladi, 90 kungacha begona o'tlar chiqmay turish uchun ishlatiladi. Bu ishchi kuchini kamroq, ishchi kuchi chiqadi, o'zi bug'doysimon piyozga o'xshagan o'tlar chiqib kelishi mumkin bo'lib ketgandan keyin ham, lekin bu ancha qo'l mehnatini tejab beradi. Shunday. Hop, undan keyin mana ximikatlarimiz bor. Mana hozir shu kecha kunduzda makkani ichida juda ko'p miqdorda har xil o'tlar chiqyapti. Mana makka ekilgan. Shunaqa. Makka jo'xorining ichida o'tlar chiqyapti. O'sha o'tlarni hammasini o'ldirib berish uchun xizmat qiladi. Samorane degan dorimiz bor. Profikron dorimiz bu piyozni ichida, karamda, qurt,
shira ko'paygan, ana shu narsalarni to'liq davolab ber, o'ldirib berishga xizmat qiluvchi dorimiz mana. Xo'p, undan keyin mana imperator degan dorimiz bor. Mana olmalarda eng yaxshi qutlariga natija beryapti. Profikron mana 100 gramliklari bor. Limonda, mana hozirdan limonda shu kecha kunduzda o'rgimchakkana ko'payib ketdi. Ha, to'g'ri. O'rgimchakkanaga qarshi eng yaxshi dorimiz bor. AIM 5 deydi. AIM 5 deydi. Bu yaxshi natija beryapti. Keyin o't chiqarmay turib, chiqqan o'tlardan o'ldirishga dorilarimiz bor mana. Hadaf deydi. A, bu ekinlarga zarar yo'q, ha? Yo'q, umuman zarari yo'q. Faqat o'tlarga. O'sha ko'rsatilgan miqdorni biz o'zimiz tushuntirib beramiz. U ekinlarga umuman zarari yo'q. Keyin mana bu Vapkami Gold deydi bu. O'rgimchakkanaga yana bir kuchliroq dori hisoblanadi. Undan keyin mana bu bug'doyda ichida, piyozda ichidagi bug'doysimon o'tlarni mana stomp sepganimizdan keyin ham, step sepganimizdan keyin ham bu o'tlar chiqib keladi. Biz mana bu o'tlarni mana bu o'tlar bilan o'ldirib beramiz. Dehqon umuman qo'l mehnati qilmasa ham bo'ladi. Shunday. Xo'p, bilamizki, hozir men Surxondaryoda juda ko'plab aptekalarga borganman, ko'rib turibman, aptekangiz haqiqatan ham optim va katta. Juda ko'plab dori-darmonlar bor. Bu juda yaxshi. Endi bizda asosan kuzatadigan obunachilarimiz dehqonlar va chorvadorlar. Chorvachilikda bilasiz, Surxondaryoda yozda mol kam boqiladi, i kuzga kelib mol boqishga olinadi. Shaxsan o'zim ham kecha boqishga olgan bo'lsam, menga kerak bo'lyapti yemga qo'shimcha vitaminlar va mana shu immunitet ko'taradigan har xil dorilar kerak bo'lyapti. O'shalardan qaysilarni tavsiya qila olasiz? Qaysilar bor sizda? Chunki men o'zimga ham Dilmurod aka Samo Agro tavsiya qildi, borib shu yerdan vitamin dorilarni olib, yemlarga qo'shasiz deyshtida. Yemiga qo'shishga mana bu mana shu to'g'ri bir gap to'g'ri gapirdingiz. Mana yozgi sharoitda boqqanimizda kun juda Surxondaryoda issiq keladi-da, molda o'zgarish uncha yaxshi bo'lmaydi. Shunday bo'ladi. Shuning uchun bizni chorvadorlarimiz mollarini mana salqin tush boshlagandan keyin, mana qo'ylarimiz yaylovdan kelgandan keyin boquvga olish boshlanadi. To'g'ri. O'shaning evaziga bizda yoz, mana kuz kelaversa kechalari salqinlab qoladi. Kunda salqin tushgandan keyin go'shtga boqishga, bo'rdoqlikka boqishga sharoit bo'lgani uchun kuzda boqishni ko'paytirishni boshlashadi. Shunday. O'shandan keyin mana bu mana ishtahasini ochish uchun, molda o'zgarishni yaxshilash uchun, mikro makro vitaminlarga bo'lgan talabini qondirish uchun mana bu vitaminlar yemiga qo'shib beriladi. Bundan bizda yana tovuq yo'nalishidagilari ham bor. Keyin suyak o'stiruvchi vitaminlarimiz ham bor. Ular ham podolda turibdi, optimal miqdorda kelgan. 5 tonna, 10 tonnalar bor. Kim qancha olsa o'shancha miqdorda yetkazadi. Bu endi 1 kilolikmi? Ular 1 kilolik. Nech kilo yemga mana shu qo'shiladi? Masalan, 1 kiloni mo'ljallanishi 100 kilo yemga mo'ljallanadi. Ha. 1 kilosi 100 kilo yemga mo'ljallanadi. Undan keyin yana bir narsaki, kam miqdordagi mollariga, qo'ylariga qilamiz deydigan bo'lsa, mana ukollarimiz ham bor mana. Ey, yaxshi. Ukollarimiz ham bor. Bu vitamin ukollari hisoblanadi. Birinchi qiladigan ishimiz, bularni qilishdan oldin molda qurt bit kanallaridan tozalash kerak. Albatta. Qurt bit kanallaridan tozalash kerak bo'ladi. Mana bizda mana bu ivermektin degan ukolimiz bor. Mana buni qilgandan keyin molda jigarda, terida, bit kanal burga, har xil hasharotlar burunda, oshqozonda qurtlar tozalanganimizdan keyin bu vitaminlarni qilsak bizga yaxshi natija beradi. Ham jigarda qurtlarni quvuvchi mana manzur alohida ikkita qo'yibdi. Bu bir dehqonlarga, bizga o'xshagan dehqonga juda foydada. Masalan, Xudo xolasi erta duo qilishadi. Mana bu mana kelishadi. Mana buni. Asosiy jigar qurti ukollari mana bular mana. Ba'zilarida ham jigar qurti birdan oladi. Mana bu bilan mana bunisi. Mana qarang. Ham jigar qurti birdan oladi. Ham qotir bit kanallarini birdan oladiganlar ham bor. Kompleks holda kelganlar ham bor. A mana bular bo'lsa, jigarda qurt, oshqozon, o'pka qurtlarini yaxshi tozalaydi. Burunda qurt bo'ladi, ularni yaxshi tozalaydi. Juda zo'r. Bu tavsiyalaringizni o'ylaymanki, obunachilarimiz hammasini videoni zaps qilib, saqlanib qo'yishadi, chunki bu ko'p yillar davomida ularga qo'lib keladi. Undan tashqari o'rtoqlar, mana ko'ryapsiz, akamizni o'zlarini malakalari juda kuchli, sizlarga chiroyli tavsiyalar qilishadi. Manzilni aytib o'tib ketdik. Xudo xolasa mana shu yerga kelasizlar. Agar bizda Surxondaryodan tashqari, Samarqand yoki Qashqadaryodan kuzatayotganlar bo'lsa, Samo Agro'ning o'zini telefon raqamlarini ham kiritamiz.
aloqaga chiqsangiz, dastavka xizmatlari ham bor O'zbekiston bo'yicha. Xo'p, yana bitta narsani bilib olaylik. Hozir Uzun tumanini ko'rsatyapmiz. Agar mabodo Denovdan, Sho'rchidan mana shunday dorilar komplekt olamiz deysa, zaifga tushsa, endi ko'proq miqdorda dastavka xizmatlari bormi yo'qmi? Bor, dastavka xizmatlari to'liq yo'lga qo'yilganmiz. O'zimizni mana o'zimizga taalluqli bo'lgan mashinalarimiz bor, yengil mashinalarimiz bor, yetkazib beramiz. Juda agar ulgurmay qolgan taqdirimizda taksi orqali ham to'liq xizmat qilamiz. Xullas, yetkazib berishdan muammo umuman yo'q. Umuman muammo. Samoagro O'zbekiston bo'yicha akamiz o'zlari Surxondaryo bo'yicha yetkazib berishadi. O'ylaymizki, siz daladan chiqmasdan turib, mana shu dorilarni zakaz qilib, dalani boshigacha olib borish imkoniyatini ham iloji boricha qilib berishadi. Undan keyin uyog'i daladan dasturxongacha bo'ladi, dehqonning bo'ynida. Juda chiroyli, foydali ma'lumotlar uchun sizga katta rahmat. O'rtoqlar, agarda sizga videolarimiz ma'qul kelgan bo'lsa, bitta like'ni bosib, obuna bo'lib qo'yasiz va mana shu videoni samolyotchani bosib, o'ziga o'xshagan dehqon chorvador akalarga, gruppalarga tarqatib qo'yish esdan chiqmasin. Pastda telefon nomerlar qoldirdik, albatta aloqa chiqasiz. Nasib bo'lsa, mana shu aptekadan kelib, o'ziga kerakli bo'lgan dorilarni olishingiz mumkin. Sizlarga katta rahmat, sog' bo'lingizlar.